Do'stlarim, men namoz o'qiganga, tahoratga tayyorgarlik qilganda mana oyog'imizga namga tikdim. Mana ilg'oqlari bor. Oyog'imizga qo'yib, tahoratimizni qilib olsak, namdek ushlab turadi. Mana ilg'oqlari bilan qildim. Buvijonlarga, bobomizga, otalarimizga, onalarimizga juda qulaylik. Sizlar ham shunaqa qilsanglar, nam bo'lsa yaxshi. Mana 2 qavat qilib, chiroyli qilib, xohlasanglar 3-4 qavat qilsanglar ham bo'ladi. Men ham 4 qavat qildim. Mana ilg'og'i bor. Ilg'og'ini ilib qo'ysanglar, oyoqqa namini oladi. Sizlarga ham bo'lishay dedim. Tahorat qilganda juda ham udobniy bo'lar ekan bu. Oyog'ing namini olar ekan. Keyin mana ilg'og'idan chiroyli qilib yana ohista ilib qo'yiladi. Chiroyli chiqdi. Ham oyoqqa juda ham yaxshi ekan. Sizlarga ham bo'lishay dedim.